İsroiliyot degani birodarlar, Tavrot va Injildan avvalgi payg'ambarlar haqida aytilgan ma'lumotlar olingan bo'lsa, shu İsroiliyot, İsroiliy kitoblardan olingan ma'lumot deyiladi. İsroiliyot. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan la tusaddiquha va la tukazzibuha. Ana shu Tavrot va Injilda payg'ambarlar haqida aytilgan ma'lumotlarni yolg'on ham demanglar, rost ham demanglar. Chunki rost bo'lgan joyi ham bor, botil aralashib ketgan joyi ham bor. Biz tasdiqlamaymiz, inkor ham qilmaymiz.